assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimizga xush kelibsiz Xo'p, bugun bizda 13.5 uch yarim mingtalik kanal tayyor ovqat videolari bilan arzon narxda berib yuboramiz ichida puli ham bor qizig'i hozir mana qaranglar no, men birinchi navbatda kanalni ichini ko'rsatib o'taman kanalimizda 73 uchtacha videomiz bor do'stlar eng ko'p ko'rilgan videomiz eng ko'p ellik to'qqiz ming ming shunaqa min, ovqat yo'nalishida biz bu kanalni sotguvdik qolgan odam birovni videolarini qo'ydi va pulusa tizimini o'chirib qo'ydilar ho'p shuni hisobiga sotir kamayib ketdi va monetistatsiya o'chib qoldi chunki birovni videolarini qo'yganlari uchun mana bu 70 ta video konkret original video agar kim shu o'zini yo'nalishida olib ketmoqchi bo'lsa пожалуйста ishlatsa bo'ladi bemalol mana videolari bilan 70 ta videosi masalan har biriga 100 mingdan masallaq ketgan bo'lsa ham qancha bo'ladi bu yetti million uch yuz ming bo'ladimi shunaqami o'n mingdan maslahat ketgan bo'lsa ham endi masalan shu yetti million uch yuz ming shunaq trofda bo'ldi Xo'p, xullas shunaqa gapdi do'stlar mana shu kanalni sotamiz Videolarimni qo'shib berboramiz sizlarga I ichida atsensi bor ga kelsak atsentsi lekin o'zbek atsens emas do'stlar kimga qiziq bo'lsa agar atsensimiz hozir bilamiz atsensimiz qozog'istonmidi qirg'izistonmidi kazаксn kaзакtn ichida pul bilan birga beoramiz ichida puli bor hozir aytaman qancha puli borligini monitatsiya ulangandan keyin atsensni o'zgartib olish kerak ichiga tiqish kerak bu boshqa sena ulangandi xullas ichida 37 dollar puli bor qazagistan atsens Qozog'iston. 37 dollar puli bilan beroamiz shuncha e videolari bilan berioramiz и e o'n uch odami bilan beramiz kanalimiz narxi ja qimmat emas 1 million 100 yuz qo'yib qo'yaychi mayli bir million bir yuz hozirgacha 542 dollar pul ishlabdilar bes yuz oltmish olti jami olingan bu pullar sizlarga mana uni beramiz 37 dollarda va 13 uch mingtalik kanaldi beramiz kanal narxi 1 million 100 ming. Konkret oladiganla bo'lsa, teleramdan aloqa chiqasiz, gaplashib yoramiz. salomat bo'ling